Madaniyat va ma'rifat telekanalida Estradadan maqomgacha teleshousining 2-chi mavsumi boshlandi. Assalomu alaykum ustoz, mumkinmi? Bo'lsa charbog'i, hozir sahnaga chiqsangizda shu topmadimni siz bilan bir topsak. Yangi mavsum ishtirokchilarining mahoratli ustoz Nodira Pirmatova birga olib borayotgan tayyorgarlik jarayonlarini tomosha qiling. Aytamiz. Qarilardik, ochib yuzing. O'sha har bitta so'zini siz gapirib berasiz. Deymangiz kim keldi maqbar. Ya usul berib qo'yvorishingiz kerak edi. Aylanay. Ichidan chiqib ketish kerak edi. Mayli, hozircha qo'pol chiqsa ham mayli, qo'rqmang. Ovozingizni chiqarib oling. Jarayonlarni biz bilan kuzatib boring. Talabalik davrlarini esladim. Ozgina usullari sal murakkabroq bo'lgani uchun jinday qiyinchilik tug'dirdi. Yana ham ustimda ishlashim hozir juda ham yaxshi tushunib yetdim. Rosa hayajonlandim. Yaxshi natijaga harakat qilamiz ustoz bilan birgalikda. Estradadan maqomgacha jarayon 11 fevral soat 18:00 da.